Assalomu alaykum. Mening zukko, ilmga chanqoq o'quvchilarim. Sog' salomat bormisiz? Ko'tarinki kayfiyat bilan bugungi o'zbek tili darsimizni boshlaymiz. Bugungi mavzuyimiz badiiy uslub. Darsimizning maqsadi badiiy uslub haqida ma'lumotga ega bo'lasizlar. O'tilgan barcha uslublarni bir-biridan ajratib, misol keltira olasizlar. Aziz o'quvchilar, o'zbek adabiy tilida 5 ta uslub bor. So'zlashuv uslubi, rasmiy idoraviy uslub, ilmiy uslub, publisistik uslub, badiiy uslub. Har bir uslubning o'ziga xos xususiyatlari bor. Masalan, so'zlashuv uslubiga xos xususiyatlar: betakalluflik, erkin muomala. Rasmiy idoraviy uslubga xos xususiyatlar: qisqalik, aniqlik, barcha uchun tushunarli bo'lishlik. Ilmiy uslubga xos xususiyatlar: daliliy ma'lumotlar, ilmiy xulosalarga ega bo'lishlik. Publisistik uslubga xos xususiyatlar: faollik, hozirjavoblik. Badiiy uslubga esa estetik ta'sir qilish xususiyati o'ziga xos hisoblanadi. Badiiy asarning, ya'ni nazm, nasr va dramaturgiyaning bayon qilish uslubi badiiy uslubdir. Badiiy asar kishiga ma'lumot berish bilan birga obrazlar vositasida estetik ta'sir qiladi. Demak, estetik ta'sir etish badiiy uslubning xarakterli xususiyatidir. Nutqning badiiy uslubdan boshqa barcha uslublari ijtimoiy hayotning ma'lum sohasi doirasida chegaralangan. Badiiy uslub esa aksincha inson amaliy faoliyati va hayotining hamma tomonlarini qamrab oladi. Unda so'zlashuv, rasmiy, publisistik uslubning belgilari uchraydi. Badiiy uslubda til, obraz, xarakter va manzaralar yaratish vositasi bo'lib xizmat qiladi. Shuning uchun ham badiiy nutq obrazliligi bilan nutqning boshqa uslublaridan ajralib turadi. Badiiy uslubning o'ziga xos xususiyatlari bor. Ular quyidagilardir. Barcha uslublar til vositalarining mavjudligi. Til vositalaridan foydalanishda muallifning xohishi. Bir qolipdagi so'zlar va iboralarning rad etilishi. So'zlarning majoziy ma'noda qo'llanishi. Badiiy uslubning shakli yozma va og'zaki bo'ladi. Ko'rinishlari nasriy, nazmiy va grammatik nutq. Sohasi san'at. Materiali umumxalq va adabiy til. Aloqa turi ommaviylik. O'quvchilar, yangi mavzumizni mustahkamlash uchun mashq bajarsak, diqqat qiling. 190-mashq. Ifodali o'qing. Matndagi badiiy uslubga xos xususiyatlarni ayting. Qosh qoraya boshladi. Qanchalab o'tgan va o'tishi lozim bo'lgan son sanoqsiz tunlar singari lojuvard qizg'ish shu'laga chulg'angan tag'in bir tun soyliklaru vodiylar uzra buyuk sar'o'zak sahrosini bosib kela boshladi. Oqmoya katta uyur tomon bekasini yeldirib borardi. Botayotgan quyosh shu'lalari qo'sh o'rkach o'rtasida o'tirib olgan ona qiyofasini baralla ko'rsatardi.
U jiddiy tusda o'tirardi. Sochlari oqarib ketgan, manglayini ajin bosgan, g'am-g'ussali ko'zlariga esa g'am tashvish cho'kkan edi. Juda to'g'ri topdingiz. Bu matnning shakli yozma, ko'rinishi nasriy, sohasi badiiy, materiali adabiy til, aloqa turi esa ommaviy. Bir 191 mashq. Hamid Olimjonning O'rik gullaganda she'ridan olingan parchani o'qing. Qahramon nutqiga e'tibor bering. Parchani yod olishga harakat qiling. Derazamning oldida bir tup o'rik oppoq bo'lib gulladi. Novdalarni bezab g'unchalar tongda aytdi hayot otini. Va shabboda qurg'ur ilk sahar olib ketdi gulning totini. Har bahorda shu bo'lar takror, har bahor ham shunday o'tadi. Shodlik va baxt kuychisi Hamid Olimjon bahor va uning kelishini juda yoqtirgan. Bu uning ijodida ham yaqqol aks etgan. Bahordagi iliq kayfiyat shoirning ko'tarinki kayfiyati bilan hamohangdir. Bu parchada jonlantirish, sifatlash kabi badiiy tasvir vositalari bor. Diqqat, rasmni diqqat bilan ko'ring. Ilmiy va badiiy uslubda tasvirlang. Masalan, paxta ilmiy uslubda. Paxta 1 yillik o'simlik bo'lib, g'o'za o'simligi urug'lari asosida o'sadi. U asosan tropik va subtropik iqlimda yetishtiriladi. Badiiy uslubda. Paxta dalaga sochilgan bir quchoq nurday beg'ubor oppoq paxta. Olis osmondagi bulutday momoq. Oqsoch momomning sochlariday oppoq oltin paxta. O'quvchilar, bu rasmda tasvirlangan paxtani ilmiy va badiiy uslubda tasvirlashga harakat qiling. Demak, mavzu bo'yicha quyidagi xulosalarga kelish mumkin. Badiiy uslub inson hayotining barcha tomonlarini qamrab oladi. Bu uslub barchaga barobarligi, o'quvchiga, tinglovchiga emotsional ta'sir etishi bilan boshqa uslublardan farq qilib turadi. Uslubda muallif tilining barcha leksik, grammatik vositalardan foydalanish, turli ifodali vositalarni qo'llash mumkin. Boshqa uslublarning materiallaridan badiiy uslubda bemalol foydalanish mumkin. Shunga ko'ra, badiiy nutq uslubi keng imkoniyatga ega. San'at va adabiyot asarlari shu uslubda yaratiladi. Uyga vazifa. 193 mashq. Maktabimiz bog'ida mavzusida badiiy tasvir vositalaridan foydalanib hikoya tuzing. Hikoyangizda o'xshatish, jonlantirish, takror va shevaga xos grammatik shakl, so'zlar ishtirok etsin. Mana, darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Darsimizdan o'zingiz uchun kerakli va foydali ma'lumotlar oldingiz degan niyatdaman. Har qanday sharoitda ham ilm olishdan to'xtamang. Ko'rishguncha xayr.